Ana botayapti ko'kdagi quyosh, qaytar chog'im bo'ldi, garchi dil to'ymas. Asli ketmoqlikka yetmaydi bardosh, biroq yumushlarim qolgani qo'ymas. Ko'nglim arosatda tushkundir shaxtim, yo'lga otlanaman tun quchog'ida, qishloqda topganim isyonkor ahdim pinhon hamrohimdir safar chog'ida. Ko'kda oy ko'rinar, tun qo'rqiga zeb, nur sochar dosh berib har neki dovga, onam aytdimikan kuzatib qo'y deb. Oy ham ergashadi avtoulovga. Yo'l xotiri dilni suhbatga chorlar, ilk hazrat Dovudga aytamiz kalom, so'ng hayot tashvishi va do'sti yorlar, haqdagi tuyg'ular jo'sh urar. Tamom. O'ylarim og'irlik qiladi shu kez, hayot qaynar unda, men ham bir toliblik umrim shoshqaloq, o'tib borar tez. Bor kel safarlarda chiqmadim g'olib. Meni shoir qilgan xohishim emas, menga meni bergan tuyg'ular bisyor. Ko'nglimning tubida yashar bir havas, uning izmidaman, o'zgasi bekor. Ana manzilim ham ko'rindi oxir, hademay tong hukmin o'tkazar tunga. Taqdir yo'limda ham shu mantiq zohir, faqat taassurot sig'mas uchunga.